Biz Xitoy yo'li bilan borishimiz kerak. Yaxshiyam sizlar bizni ota yurtlarimizni borib ko'rmabsizlar. Mana shu ko'cha, ya'ni Dyer Street butun Nyu-Yorkda eng xavfli ko'cha edi. 21 asr bu sekin-sekin Yaponiya emas, balkim Xitoy asri. Nimagadir barcha xitoyliklar nihoyatda qo'rqinchli tarzda yig'lab, bu yerga politsiya hech kim kira olmas edi. Ha, bizda O'zbekistonda ham xuddi shu. Mani o'g'lim hattoki ikki bahosiyamiz restoranlarga borib nishonlaymiz. U yerdagi jirkanch va qo'rqinchlik sharoitlarini ko'rganinglarda qo'rqib ketgan bo'lardinglar. Agarda qachondir Xitoy uyg'onsa, butun dunyo titrashni boshlaydi. Nihoyatda faxrlanib yurgan Xitoy xalqini ustidan butun dunyo kulgan edi. Hozirda butun dunyo Xitoy yo'liga qiziqmoqda. Yigirmanchi asr butun Xitoy uchun eng qo'rqinchli deb hisoblanadi. Chunki butun asr davomida Xitoy xalqi uchun eng qo'rqinchli voqealar sodir etilgan. Ocharchilik, ikkita jahon urushi, madaniy inqilob, qolaversa zilzila va albatta juda qo'rqinchli tsunamilar. O'sha paytda 2000 yildan beri nihoyatda faxrlanib yurgan Xitoy xalqini ustidan butun dunyo kulgan edi. Shunga qaramasdan hozirgi kunda dunyoni har bir eng katta shaharlarda siz ko'rib turgan maxsus Xitoy shaharlari, ya'ni China Townlar bor. Xususan biz turgan Nyu-Yorkning markazida ham. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-York markazida joylashgan China Townga xush kelibsizlar. Bugungi videorolik orqali men sizlarga aytib beraman, qanday qilib nihoyatda qo'rqinchli iqtisodiy, demak, muammolardan Xitoy chiqib kelgan holda hozirda butun dunyo Xitoy yo'liga qiziqmoqda va hammani og'zida shunday gap: biz Xitoy yo'li bilan borishimiz kerak. A Xitoy yo'li o'zi u nima? Nima uchun men Xitoyga borgan paytimda nihoyatda hayron qoldim va u yerda shunaqa bir eksklyuziv voqealarni, demak, guvohi bo'ldim. Ularni hammasini bilmoqchimisiz? Demak, ushbu videoni oxirigacha birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz va uyalmagan holda bitta like'ni qo'yib qo'yamiz. Demak, ushbu videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Hozirda o'zbekistonliklarni xitoyliklarga munosabati har xil bo'lishi mumkin, lekin agarda tarixiy nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, 2-chi jahon urushida xitoyliklar bizning do'stlarimiz edi. Nima uchun? Chunki anti-gitlerovskiy koalitsiyaga Xitoy ham qo'shilgan edi. Albatta, Germaniyaga qarshi ular hech qanaqa urushda ishtirok etmagan, lekin Yaponiyaga qarshi nihoyatda katta urushda ular ishtirok etgan edi. O'sha paytda ko'plab xitoyliklar mana shu urushlar natijasida vafot etgan edi. Endi agarda Xitoyni o'sha davrda, 20 asrni boshida, agarda o'sha davrlarni eslaydigan bo'lsak, biz shuni ham bilishimiz kerakki, nihoyatda og'ir vaziyat bo'lgan, shunaqangi bir qo'rqinchli vaziyat bo'lganki, hattoki Singapur davlatini iqtisodiy barqarorlikni yaratgan inson Li Kuan Yu o'z vaqtida Xitoyga borgandan keyin aytganki, o'zini yurtiga kelib, yaxshiyam sizlar bizni ota yurtlarimizni borib ko'rmabsizlar. U yerdagi jirkanch va qo'rqinchli sharoitlarni ko'rganinglarda qo'rqib ketgan bo'lardinglar. Xitoyliklar mana shunday kichkina restoranlarni o'zini yurtida har qadamda yaratishgan. Bunday restoranlar nihoyatda kichkina va juda ham arzon. U yerda ovqatlanish nihoyatda arzon, lekin ovqatlari nihoyatda mazali. Bu yerda ham men o'zim Xitoyga borgan paytimda ham o'sha paytda hayron qolganim, o'sha Xitoyli o'rtoqlarimdan so'radim. Nihoyatda oilali odamlar ko'p, demak, kechqurunlari mana shunday restoranlarda o'tirishibdi. Qimmat emasmi restoranlarda ovqat yeyish desam, demak, Xitoyli do'stlarim shunday deyishdi. Ovqatlar shunchalik arzonki, bu yerda barcha oilalar har kuni kechqurun harakat qilishadi, uyda emas, balkim ko'chada oilaviy chiqib ovqatlanishga. Shunda men Xitoyga borganman o'z sherigim bilan va sherigim so'ragan Xitoyli do'stimdan. Demak, qanaqasiga bu har kuni axir, demak, oila borib restoranga ovqatlanadigan bo'lsa, bu to'g'rimi? Uyda ovqat qilmaysizlarmi? Deganda Xitoyli do'stim aytdiki, bilasizmi, biz oilada birorta bayram,
kichkina bayram yaratishga harakat qilamiz. Har kuni masalan qanaqadir bir kichkina bayram, ya'ni mani o'g'lim agarda 5 baho olgan bo'lsa ham, bu ham bir kichkina bayram, lekin katta bayram sifatida bu narsani nishonlab, albatta restoranga kechki ovqatga boramiz deganimda, mani o'zbek sherigim aytganki, ha bizda O'zbekistonda ham xuddi shu, mani o'g'lim hattoki 2 baho olsa ham biz restoranlarga borib nishonlaymiz degan edi. Demak, xitoyliklar agarda ularni madaniyati bo'yicha ularga demak yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsangiz, ular umuman har xil. Ko'pchiligimizga ular bir xilda ko'rinishi mumkin, lekin ular umuman har xil. O'z vaqtida men Xitoyga borgan paytimda Pekindan shunday bir tarjimonni oldimda, demak Xitoyni janubiga bordim. Bir juda chekka-chekka qishloqlarga borib, o'sha yerda odamlar bilan intervyular qilgan paytimda shunaqa bir muammoga duch keldimki, Xitoydan men olgan tarjimonim ularni tilini tushunmagan. Va natijada mana do'stim o'sha qishloqdagi bir o'qituvchini topgan va men kimga savol bermoqchi bo'lsam, birinchi xitoylik o'sha pekinlik tarjimonimga berardim o'sha savolni. U odam demak, haligi o'qituvchiga bir narsa qilib tushuntirardi. Keyin u o'qituvchi o'sha men kimga savol bermoqchi bo'lsam, aynan o'sha odamga o'sha savolni berardi. Shunaqa qilib biz demak, xitoy tilidan, demak, pekin tilidan, demak, boshqa aksentlarga tarjima qilgan holda demak, men shunday qilib intervyu olgan edik. Mana shunday ular nihoyatda katta davlat. Bu yerda bir Xitoyda men tadbirkorlar bilan, qolaversa fermerlar bilan va boy bo'lgan odamlar bilan suhbatlashgan paytimda ularga savol berdim. Mana siz eng birinchi katta pulni ishlab topganingizda siz nima sotib olgansiz? Uy, mashina, bola chaqangizga katta to'ylar qilganmisiz? Haligi eng zo'r san'atkorlarni olib kelib mega haligi konsertlar o'tkazganmisiz? Nimaga ishlatgansiz siz eng birinchi ishlab topgan pulingizni deb savol berdim men bir tadbirkor insonga. U menga javob berdi: buldozer sotib oldim. Buldozer? Nima qilardingiz buldozer? Qanaqasiga buldozer sotib olasiz? Nima uchun desam, chunki men u paytda, menga javob berdi u inson, davlat ishida katta mashina haydab yurardim va 8 soat davomida ushbu mashinani haydagan holda men davlatga ishlab berardim. Buldozer sotib olganimdan keyin 8 soat davomida o'zimga ishladim. Demak, kuniga 16 soatni ishlardingiz desam, to'ppa-to'g'ri. Shunaqa qilib men o'z pullarimni yiqqanman va mana shunda katta biznes imperiyani yaratganman deb javob berdi menga tadbirkor. Demak, xitoyliklarni mana shunday qo'rqinchli qashshoqlikdan chiqib ketish eng asosiy sirlardan biri, ular nihoyatda mehnatkash, ular ishlashni xohlashadi va ish qilishni bilishadi. Qolaversa, aynan xitoyliklar savdo bo'yicha nihoyatda baland cho'qqilarda turishadi. Masalan, men Xitoyga borganimda magazinga kirib, birorta suvenir va narsa olmoqchi bo'lgan paytimda, men hamisha haligi, masalan, 10 dollarlik, misol uchun 10 dollarlik narsa sotib olmoqchiman. Shu narsani bir narsa qilib haligi savdolashib, demak, oldim va 20 dollar bergan bo'lsam, qolgan 10 dollarga sotuvchi menga hech qachon qaytimini bermasdi. O'sha 10 dollarga menga biror narsa sotishga harakat qilar edi. Ya'ni men aytib, "Men kerak emas-ku bu narsa" desam, "Yo'q, siz o'zim mana buni narxi 2 dollar deb, men sizga bu narsani 1 dollarga beraman. Bu narx o'zi 5 dollar deb, men sizga bu narsani 2 dollarga beraman" deb, ish qilib o'sha 20 dollarlik narsa men olmagunimcha meni qo'yib yubormas edi. Albatta, juda chiroyli muomala bilan. Mana shundoq, demak, xitoyliklarni tadbirkorligi. Endi xitoyliklarni diplomatiyasiga nima uchun butun dunyo tan beradi? Bu narsani men aytib o'tishdan oldin ushbu ko'chaga men e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu Doyers ko'chasi. Agarda sizlar menga o'xshab amerikalik rejissyor Martin Scorsese'ni kinolarini yaxshi ko'rgan bo'lsanglar, qolaversa Leonardo DiCaprio'ni kinolarini yaxshi ko'rgan bo'lsanglar, demak, sizlar uchun ushbu ko'cha nihoyatda, demak, kerakli deb o'ylayman. Nimaga? Chunki 200 yil oldin mana shu ko'cha, ya'ni Doyer Street, butun Nyu-Yorkda eng xavfli ko'cha edi. Bu ko'chaga hech kim yaqinlashmas edi. Bu ko'chada o'z vaqtida Bandi Nyu-Yorkka kinosi olingan edi. Bosh rolda Leonardo DiCaprio va rejissyor Martin Scorsese. Mana shu ko'chalarda, demak, bandalar o'z jinoyat ishlarini amalga oshirardi. Bu yerga politsiya hech kim kira olmas edi. Hozirda mana ko'rib turibsizlar ushbu ko'chalarni, demak, lokatsiyasi nihoyatda, demak, qulay bo'lganligi uchun xitoyliklar sotib olgan. Va dunyoning deyarli har bir katta megapolisida mana shunday China Townlar bor. Har bir xalq, o'zbek xalqi bo'ladimi, rus xalqi bo'ladimi, italiya xalqi bo'ladimi, Amerika Qo'shma Shtatlariga kelganda ular umumiy qozonga tushishadi va ushbu qozonda ular qaynashadi. Ya'ni ushbu qozonda ular qaynagan holda Amerika madaniyatiga va o'zini urf-odatlarini saqlab qolishga harakat qilishadi. Hammasi faqatgina xitoyliklardan tashqari.
Xitoyliklarga bu narsa kerak emas. Xitoylik kelganda bu yoqqa ular ko'pchilik ingliz tilini o'rganishmaydi. Ularga bu narsa kerak emas, chunki mana shunda nihoyatda kota-kota ko'chalarda mana ko'rib tursizlar, magazinlar, aptekalar, mana demak advokat kontoralari, strahovka kompaniyalari hammasi mana shu yerda. Ularga ingliz tilini keragi yo'q. Ba'zi men jahlim chiqadi. Shunday Xitoy restoranlariga kirib ularga tushuntirishga harakat qilaman. Menga bu narsani olib keling, bu narsani olib keling desam, ular meni tushunishmaydi. O'z vaqtida, demak, men shunaqa restoranga kirib, juda bir uzoq vaqt davomida tushuntirgandim. Menga stakan olib keling, menga vilka olib keling deb. Keyin o'ylab qarasam, ularga bu narsa kerak emas ekan. Ular aytishadi, kerak bo'lsa, biz Xitoy tilini yodlashimiz kerak. Nimaga? Bu narsani biz hozirda tushunishimiz kerak. Chunki amerikalik filantrop Герман Кан o'z vaqtida shunday degandi. 19-chi asr bu Buyuk Britaniya asri, 20-chi bu Amerikaniki, 21-chi asr esa bu Yaponiya asri. Va o'sha paytda men talaba edim va hamisha yapon madaniyatini chuqurroq o'rganib, yapon tilini o'rganishga harakat qilar edim. Natijada nimani bildim? Кан janoblari menga noto'g'ri bir tushuncha bergan ekan va hozirda ko'rib turganingizdek 21-chi asr bu sekin-sekin Yaponiya emas, balkim Xitoy asri. Nima uchun? Chunki bundan oldin aytib o'tganimdek, o'z vaqtida Xitoyda shunday bir qo'rqinchlik diktator Mao Zedong bo'lgan paytda shunday katta sakrash reformasini amalga oshirgan paytda bu iqtisodiy hamda siyosiy reforma uni natijasida Xitoy bu narsaga tayyor emas edi va oqibatda 30 million aholi shundoqqina qirilib ketgan edi. Va aynan Mao Zedong o'tib ketgandan keyin, bu dunyoni u tark etgandan keyin nimagadir barcha xitoyliklar nihoyatda qo'rqinchli tarzda yig'lab yolvorishgan, chunki ular Mao Zedongni bir ilohiy kuch deb o'ylashardi. Bir xitoylik o'rtog'im bor edi, uni mashinasida hamisha va uyida Mao Zedongni rasmi bor edi. Men aytardim, nima uchun sizlar sig'inasizlarmi unga desam, ha, biz sig'inamiz edi. Nimaga? U shunaqa bir ilohiy kuchki, bizda shunaqa bo'lganki, Pekinda bir avtobus o'z vaqtida, demak, avariyaga tushgan edi. Avtobusi dabdalasi chiqib ketgan, ichida ko'p odam bo'lgan, lekin hech qaysi odamga hech narsa bo'lmagan, hech qaysi odam lat yemagan, chunki avtobus ichida o'sha Mao Zedongni portreti bor edi. Degan bir shunaqa bir noto'g'ri tushunchalar manimcha, chunki uni men ilohiy kuch deb bilmayman. Demak, Mao Zedong o'tib ketgandan keyin Xitoyga kim rahbarlik qilish boshladi? Den Xiaoping. Aynan Den Xiaopingni eng asosiy qilgan ishi va juda to'g'ri qilgan ishi xitoyliklarga ishlashga ruxsat berdi. Biznesni, demak, qo'llab-quvvatlashda u haqiqiy real reformalarni amalga oshirishni boshladi va eng asosiysi chet el investitsiyalari uchun nihoyatda zo'r sharoitlarni yaratish boshladi. Bir kuni bir xitoylik o'rtog'imdan men so'radim. Axir sizlar buyuk Xitoy xalqsizlar, Konfutsiy millatsizlar axir. Sizlarga bir jahlingiz chiqmaydimi? Har xil chet ellik kelib, sizlarni davlatingizga, demak, sizlarni boshqarsa, sizlarga ish o'rgatsa, o'z aytganlarini sizlarga qildirsa, qolaversa butun kompaniyadan tushadigan daromadni o'zini yurtiga axir ular olib ketadi-ku, desam xitoylik do'stim aytdiki, meni boshqa narsaga jahlim chiqadi. Agarda bizni davlatimizdagi turgan nihoyatda katta odam mehnatidan va moliya nuqtai nazaridan turgan potensialni biz to'g'ri ishlatmasak, mana shu narsada meni jahlim chiqishi mumkin. Chunki chet el investorlari kirgan paytda ular bizga ish o'rgatadi, ular zavod fabrikalar qurishadi, ular bizni ish bilan, demak, ta'mirlashadi. Va eng asosiysi, ular mana shu bizni davlatga kirib kelgan paytda bizga modernizatsiyani o'rgatishadi. Ya'ni eng oxirgi texnologiyalar bo'yicha, demak, qanaqa zavod fabrikalar bo'lsa, o'shalarni qurib bizga o'shalarni bizga o'rgatishadi. Aynan chet el investorlari. Shuning uchun ham ular, aynan xitoyliklar chet el investorlarga nihoyatda qarashlari jiddiy. Ham davlat tomonidan, ham oddiy jamiyat tomonidan. Shuning uchun o'sha paytda barcha investorlar Xitoyga kirib kelgan va natijada mana ko'rib turibsizlar, Xitoy hozirda iqtisod bo'yicha, savdo-sotiq bo'yicha nihoyatda baland-baland nuqtalarni egallamoqda. Albatta, Xitoyda qashshoq xalq nihoyatda ko'p, juda ham ko'p. Ayniqsa chet-chetlarda, men o'tib bo'lganman o'z vaqtida 7 yil oldin. Lekin o'sha qashshoq xalq ham hamisha ishlab
aynı optimistik tarzda oylap, ularının maksadı var. Qancha ko'p ishlasak, demak shuncha ko'p pul ishlab topamiz va ko'p pul ishlab topgan holda biz boyaymiz. Xitoyliklarni 50 milliondan ortig'i chet elda yashashadi. O'sha paytda hali, demak, madaniyat inqilobi paytida katta sakrash reformasi natijasida ketib qolishgan edi. Ocharchilikdan, qiyinchilikdan qochgan holda. Va bu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga, Avstraliyaga va Yevropaning ko'plab davlatlariga ular kelib, ular noldan boshlashgan. Noldan. Ularda hech qanaqa yordam, qanaqa bir poddershka bo'lmagan, lekin ular o'zlariga maqsad qo'ygan. Biz har qanday davlatda, agarda juda ham yaxshi va juda ham ko'p ishlasak, biz albatta katta yutuqlarga erishamiz. Hozirda eng katta tadbirkorlar aynan shu yerda, Xitoyda, Avstraliyada va ko'plab Yevropa davlatlarida. O'z vaqtda men Parijga borgan paytimda, Parijni sal chetroqga borganmiz va Marsel degan shaharga, menga shahar yoqadi va o'sha shaharda shundoq haligi bo'mbo'sh magazinlar, bo'mbo'sh uylar, bir cho'l dallarga o'xshagan joylarni ko'rdim. O'sha paytda fransuz o'rtalarimni so'radim. A, bu yerlarda shundoq yerlar, bu axir Parijdan ham ja uzoq emas, bu axir Fransiya-ku. Nimaga bunaqa bu yerda qo'rqinchli vaziyat desam, ha, albatta biz mana o'zimiz eplay olmadik, lekin bu joyga yaqinda xitoyliklar keladi. Ularga bu joylar juda katta pulga sotildi va mana shu joylarni ular odam qilishadi. Mana sizga. Demak, mana shunda katta mehnat va hech qachon erinmaslik va davlat tomonidan ushbu mehnat qo'llab-quvvatlanishi. Hurmatli do'stlar, o'z vaqtida Napoleon Bonaparte shunday degandi: "Agarda qachondir Xitoy uyg'onsa, butun dunyo titrashni boshlaydi." Shu narsani aytishim mumkinki, Xitoy uyg'onyapti. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda. Kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos hozirning o'zida obuna bo'lishingiz mumkin va eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanallar bor. Mr. Tibek Times, bu bizning premyeralarni va ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin, senzurasiz albatta. Va bizning asosiy mana shu Mr. Otabek TV kanali. Demak, ushbu videoning tagida shundoqqina qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, o'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda joylashgan Chinatown'da. Ko'rishganda. Ko'rishguncha.